O'zbekistonda jami koronavirus hollari 10 mingdan oshgan. Virusdan vafot etganlarning soni esa 40 dan ortgan. Xuddi shu manzarada O'zbekiston koronavirusdan qachon forig' bo'ladi degan savol kun tartibiga chiqqan. Unga kuni kecha shaxsan O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirining o'zi javob bergandek ko'ringan, sharti va muddatini aytgan. Sog'liqni saqlash vaziri avvaliga buni bashorat qilmasligi, aytish juda qiyinligini ta'kidlagan. Sababini esa buni shu kungacha ko'plab olimlar bashorat qilishga harakat qilishgani, lekin birortasining taxmini to'g'ri chiqqani yo'qligi bilan izohlagan. Ammo buning ortidan O'zbekistonda koronavirusning yo'qolishi odamlarga bog'liq ekanini aytgan. Alisher Shodmonov o'z javobida aniq qoidalar borligini eslatgan. Ularga rioya etilsa, itoat qilinsa, bu kasallik ustidan g'olib chiqa olishlarini bayon qilgan. Shundagina kasallikdan 2-3 oyda qutulib ketishlari mumkinligini ta'kidlagan. Vazir Alisher Shodmonov bilan suhbatni qalampir.uz internet nashri uyushtirgan. Suhbat O'zbekistonda koronavirus bilan bog'liq yangi rekord qayd etilgan bir kunga to'g'ri kelgan. 6-iyul kuni kundalik raqamlar jami 342 taga chiqqan. O'zbekistonda koronavirus rasman shu yilning 15-mart kuni qayd etilgan bo'lsa, shu paytgacha bu kabi ko'rsatkich ko'zga tashlanmagandi. Koronavirus aholi orasida tarqalishni boshlagan, manbasi noma'lum bo'lgan holatlar soni oshgan. So'nggi 2 haftada qayd etilgan koronavirus hollarining teng yarmiga yaqini esa aholi orasida aniqlangan. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vaziri bunga kecha, seshanba kuni O'zbekiston 24 kanalga bergan suhbatida rasmiy oydinlik kiritgan. Buning sababini esa aynan odamlarning karantin choralariga rioya etmayotganliklari bilan izohlagan. Biz 14 kunda oladigan bo'lsak, buni o'zida ana shu kelgan hamyurtlarimizning ichida 2171 ta holatda kasallik aniqlandi. Ya'ni jami aniqlangan bemorlarimizni 52% yarimidan oshig'i shularni hisobiga bo'ldi. Lekin hozirgi aytilayotgan 48% bizi ichki tartib qoidaga rioya etmaganligimiz munosabati bilan odamlar orasidan, aholi orasidan, mana bu kuzatilmoqda. Xuddi shu manzarada aholi orasida koronavirusning mavjudligiga ishonmaydiganlar sonining oz emasligi O'zbekistonda mutaxassislar diqqat e'tiborini o'ziga tortgan alohida bir voqelikka aylangan. Ular odamlarni koronavirus xavfini jiddiy olishga chaqirishgan. Dunyoning ko'plab davlatlari va Markaziy Osiyo davlatlari koronavirusning ikkinchi to'lqiniga mutlaqo tayyor emaslar. Shu qatorda men shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, ijtimoiy tarmoqlarda bugunga kelib koronavirus bu yolg'on, koronavirusni hech kim ko'rmagan degan yolg'on ma'lumotlar tarqalmoqda. Bu ma'lumotlarga mutlaqo ishonmaslik kerak. Koronavirus juda ham xavfli virus, bu pandemiya esa juda ham xavfli pandemiya. Shuning uchun ijtimoiy masofani saqlash, sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilish bugun zamon talabidir. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi esa orada aholini hushyorlikka chaqirish uchun koronavirus bemori yotgan jonlantirish bo'limidan video tasvirlarni e'lon qilishgacha borgan. O'zbekistonlik ayrim mas'ullar esa odamlarni koronavirus borligiga ishontirish uchun ularning diqqatlarini virus qurbonlari yoshiga oid ma'lumotlarga tortishga urinishgan. O'zbekistondagi so'nggi 2 virus qurbonidan birining yoshi 38 ekani ko'rilgan. Karantin choralari yumshatilishi ortidan O'zbekistonda ham koronavirus tez suratda tarqalishni boshlagan. Vazirning O'zbekistonda koronavirusga chalinish hali pikka chiqmagan go'yat so'zlardan 2 kun o'tib, mamlakat yana kuchaytirilgan karantinga qaytgan. O'zbekiston Qozog'istondan keyin yana bu ishga qo'l urgan mintaqaning ikkinchi davlatiga aylangan. Xuddi shu manzarada Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirus faqat yo'talgan yo aksirgandagina tarqalmasligi ehtimolini nazardan soqit etmagan. Dunyoning o'nlab davlatidan bo'lgan yuzlab mutaxassislar esa shu paytgacha virusning odamlar gapirishgach yoki nafas chiqarishgach havoda birinchi soat saqlanib qoladigan ko'plab mayda zarrachalar orqali tarqalishini ta'kidlab kelishayotgandi. Agar bu chuqur tahlillar ortidan o'z isbotini topsa, koronavirus tarqalishining oldini olish bo'yicha ko'rsatmalarni o'zgartirishga to'g'ri kelishi mumkin. Bugun 8-iyul holatiga ko'ra, dunyoda koronavirusga chalinganlar soni qariyb 12 million kishiga yaqinlashgan.